100 yıllık marafon. Abdore Michael Pillsbury. Xitayning Amerikaning o'rniga dunyoviy hukmron bo'lishdagi maxfiy strategiyasi. 9-bob. 2049-yili Xitoy belgilagan dunyo tartibi. Tala mushugi bo'lib, uy mushugini qo'g'lab chiqarmoq. 36 tadbirdan. 4-nji qism. Xitoy tarafidan belgilangan dunyo tartibi bugunga qadar o'ttirg'i chiqqan yo'q. Biroq o'tgan 10 yilda Xitoyning ikki bosh raisi Xitoyning niyati haqida yoshirin signal berdi. 2005-yil sentabrda Xitoy raisi Hu Jintao Birlashgan Davlatlarning umumiy yig'inida uzoq muddatlik tinchlikka to'lgan o'rtaq gullanish tipidagi tangpong dunyo barpo qilish temasida so'z qilib, tangpong dunyo ko'zqarashini muhokam qilgan. U mushaqdagi so'zida aniqsiz holda mangulik tinchlik va gullanishga to'lgan tangpong dunyo qurib chiqish uchun qo'l tutishib o'rtaq kuch chiqaraylik degan. Buningdan 8 yil keyin Xi Jinping taraqqiyot hammadan muhim deyish orqali faqatla 5 so'z bilan dunyoning kelajagidan signal berdi. Ondan bu so'ziga to'liqlama sifatida mundaq dedi. Biz Xitoy tushuna amalga oshirish uchun cho'qim maddiy va ma'naviy asoslarni to'xtovsiz ravishda ishqa solamiz. Xi Jinping mundaq deyish orqali Xitoyning qimmat qarshig'i binoan dunyoni tangpinglashtirish g'arzini o'ttirg'i qo'ygan. Bosh oyig'i berilmagan ahvolda Xi Jinpingning bu so'zi hech qanday xatardan derak bermaydigandek bilinadi. Biroq birinchi bobda bayon qilinganidek Xitoyning geopolitik nuqtasidagi tangpinglik ideyasi tog' qutbliq dunyoviy hokimiyat barpo qilishni ko'rsatdi. Bu vaqtda 2-bobda to'xtalgan edik. Xitoy tushi ufqimi Xitoyga nisbatan iqtisodiy, harbiy va madaniy jihatlarda raqibi bo'lmagan dunyodagi birdan-bir hokim kuchni ko'rsatdi. Yig'inchoqlaganda, agar 2049-yili Xitoy tushi amalga oshsa, Xitoy markazligidagi dunyo mustabid hokimiyatlarining pasibaniga aylanadi. Nurg'ullagan torbatlar Xitoy maqtilib, g'arb sat ko'rsatilgan, qayta yozilgan tarixlar bilan to'lib ketadi. Taraqqiy qilayotgan davlatlar hozir taraqqiy qilib, muhit bilan keyin haplishish tipidagi Xitoycha uslubga ergashganlikdan ko'plagan davlatlarning atmosferasini zaharlik havo qoplaydi. Muhit bulg'inishining kengayishiga ergashib, bir turkum jonivor va o'simlikning nasli qurib ketadi. Dengiz yuzi ko'tariladi, rak kasalliklari hamma yerni qoplaydi. Ba'zi xalqaroliq tashkilotlar chatkiqi qilish tufaylidan bugungidek ta'sir kuchga ega qadamlarni elishdan ojiz keladi. Xitoy davlat egligidagi monopolchi korxonalar va Xitoy kontrolligidagi iqtisodiy ittifoqdoshlar dunyo bozorini egallaydi. Bu chaqda dunyodagi eng kuchli harbiy ittifoqdoshlik Beijing tomonidan kontrol qilinishi mumkin. Beijing bu orqali harbiy tadqiqot, armiya saviyasi va qurol-yarog' sistemasi jihatida Amerikadan asalli eşip getişke qadır bulalaydı. Bu, kelişi qarşı ilinmaydıgan kelgüsüdür. Şundaq, əmeliyyatta Xitay strategisinin uzun müddətdin keyinki aqıbıtını düşünüşke tırışçallıq kösetmigen nurğun kişilerle bu xil kelecekni kütüdü. Xitayni özgürüşki qıstaş barğanca mümkinsiz bir halgı kelip qaldı. Az sandiki kişilerimiz oyğınışqı başlagan bosumu?
Tolumu əbsus ki, bizning təsirimiz pəsəyməkdə. Biz bu xil qar besişlədən, kəlgüsüdəki hərbi küş tənqbunluqıdın bir iğizmü söz qılınmıqan bu əsrinin otdurulurdiki ıslah qılınmıqan. Növətdiki şumluq haltını saqlıqan Xitayının zoravan küçünü körələyimiz. Yığılıq dəvrəgə aid hikayelədə yüksülüvatqan küşünün konu zoravan küşke təhdid payda qılıdıqan armisi hikayenin ahırqı bölüqü də otdurğı çıxıdı. Navadı Xitay öz tarixidiki ən-ənivi uslubunu qollansa, bir neç qatıl xəncəri proqramısıdın texımı ılgırləş, ya ki Amerikanın hərbi küçüqə dünya miqyasıda cəng ilan qılış cəzmən keçikdirlidu. Okyanda hərkət qıladığan deniz armiyesi quruş, çət əldə bazı quruş, küşlük hava armiyesini royab qıçıqırış, Xitayğı nisbətdən Tanrıqut danqınının eğirliqini soraş bolub qalıdı. Bu, sabıq Sovet İttifaqı ötküzgən əcəllik xatalıqdır. Bu hikayeni hətta Beijingdəki taksi şoförlərdən tatıb bilədi. Abdur axırıqı cümlələrdə Xitayının Amerikanı çöçütüb qoymaslıq üçün küşlük hərbi qoşununu məqsidəgi yetiş pəyti yetib kilişkə azlı qalğanda dərhal otdurğı çıxırdıqallıqını şəpə bərməkdə. 9-cı bab tügüdü.